Yahudlarning bilimga bo'lgan ishtiyaqi va pulga bo'lgan ishtiyoqidan nechasi yo'qolib turdi deydi. Chunki Yahudlar qanchalik bilimi bo'lsa, dunyo qarshi qancha cho'ng bo'lsa, shuncha ko'p pul topa olaysan degan nizomga ishindi va ishinib kelgan. Shuning uchun bu Yahudlar dunyodagi eng katta, eng boy, eng aqlli bir millatga aylangan. Sağlık ma'lumotlarga qarasak, Yahudlarning hozirgi nüfusi 17 million atrofida. Davlatimizga Shanxay shahrining nüfusidan oz. Biroq bularning dunyoga ko'rsatgan ta'siri qanchalik? Dunyo Nobel mukofotining 23%ni mush Yahudlarga, ya'ni 179 odam. Dunyo Oscar mukofoti sohiblarining 3dan biri yenla mush Yahudi. Dünya en damlıq universitet, Harvard Universiteti, Oxford Universiteti qatarlıqlarının o'quvchilarining 3dan biri yenil Yahudi. Yeni muş damlıq universitetlarning professor o'qituvchilarining 25%i yenil Yahudi ma'lumlar. Dunyodagi eng katta 200 boyning 60i yenil Yahudi. O'ylab qo'yinglar. Biz Yahudilarni yoqtirayli, yoqtirmayli, e'tirof qilayli, e'tirof qilmayli. Amalımız yok ularını öğrenmek. Bugün şunun için bu kitabını tavsiye kıldım. Bu Yahudlarning aql faraset, ularniki dasturi, tecrübelerini ham kim avval yaxshi öğrenip, özleştirip, amaliy turmushda ishlata olsa, muvaffaqiyatga ko'p pul tepishga shu 1-2 qadam bizdan tez mang'alaydi deb o'ylayman. Kitobning ostidagi seri qarovga esib qo'ydim. Kitobning bahsi oraliq 32 ko'y, kirasi haqsiz. Biroq kitobning soni cheklik. Shuning uchun yoqtirilgan do'stlar, sizdan setib olinglar. Do'stlaringlarga tavsiya qilib turishni unutib qolmanglar. Rahmat.